Assalamu alaikum aziz o'quvchilar, qadrli o'qituvchilar. 70-chi video darsimiz boshlaymiz va o'zimiz xosila va uning tatbiqlari haqida davom etadi. 11-chi misol, mana e'tibor beringlar 11-chi misolga. Demak, ko'rinishi shunaqa. x0 teng 4 nuqtadagi xosilasini topishimiz kerak. Yozib olamiz. Demak, xosilaga tayyor turibdi, olib ketaveramiz. Xosilani xosila. Mana xosila. Darajasi oldiga tushadi, birga kamayadi. Darajasi oldiga tushsa 7 bilan qisqarib ketib 1 ga kamaysa x-5 6-chi darajasi. Buni ham xosilasini yozib qo'yamiz. Garchi 1 ga teng bo'lsa ham. Chunki 2x-5 bo'lishi mumkin. X oldidagi koeffitsient birdan farqli bo'lishi mumkin, shuning uchun yozamiz. Demak, buni darajasi oldiga tushib 1 ga kamaysa 6 bilan 6 qisqaradi, 5. x-5 5-chi darajasi. 1 ga kamaysa ko'paytirilgan x-5 ning hosilasi plus 3x hosilasi 3 ga teng. Buning hosilasi 1 ga teng, buniki 0 ga teng. Demak, x-5 ning 6-chi darajasi. Buning hosilasi ham 1 ga teng, buniki 0 ga, bu 1 bo'ladi. Plus 5 x-5 ning 5-chi darajasi plus 3. Endi x o'rniga 4 ni qo'yib, qiymatini hisoblaydigan bo'lsak, natija, demak, -1 ga teng bo'ladi. 12-chi. Mana chizmasi. Demak, chizmasini o'zimiz ham chizib olamiz. Endi y ning fx funksiyasi grafikidan foydalanib, -2, -6 oralig'ida fx ko'paytirilgan f'x teng 0 tenglamaning barcha yechimlar to'plamini toping. Demak, e'tibor beramiz. Demak, fx ko'paytirilgan f'x teng 0 ko'paytmadan bittasi 0 ga teng bo'lsa, demak, ko'paytma 0 ga teng bo'ladi. Endi fx ni har bittasini 0 ga teng deymiz. Fx 0 ga teng bo'ladigan nuqtalar yoki funksiyaning 0 ga aylantiradigan nuqtalar bu ox, ok ni kesib o'tadigan nuqtalar. Esingiz, parabolada ham funksiyaning 0 larini topish uchun kvadrat funksiyani, demak, 0 ga tenglashtirib x1, x2 ni topar edik. Xuddi shunday, demak, bu ham biror y chiziqli funksiya, uning 0 larini topish uchun ox, ok ni kesib o'tadigan nuqtalar x 1-chi -1, x 2-chi 3, mana ox, ok ni kesib o'tadigan x 3-chi esa 5 ga teng. Endi hosilani 0 ga aylantiradigan nuqtalar funksiyaning stasionar nuqtalari deb atalar edi va hosila mavjud bo'ladigan nuqtalar. Demak, ularda funksiyalar maksimum minimumga erishar edi. Demak, mana bu funksiyaning maksimum nuqtasi 3 esa maksimum nuqtadagi qiymat. Uni hosilani 0 ga tenglashtirib topar edik. Esingizda bo'lsa, hosilani 0 ga tenglashtirib topardik. Demak, ularda funksiya maksimumga, minimumga erishar edi. Bu yerda, demak, 2 da maksimumga erishyapti. Funksiyaning maksimum nuqtadagi qiymati 3 ga teng bo'lyapti. 4 da esa funksiyaning minimum nuqtadagi qiymati -1 ga teng bo'lyapti. Demak, u holda bizda mana bu yerda x 4-chi teng 2 hamda x 5-chi teng 4 nuqtalar mana bu tenglamaning yechimi bo'ladi. Demak, bizdan yechimlari to'plami so'ralyapti. -1, 2, 3, 4 hamda 5 bo'ladi tenglamaning barcha yechimlari. 13-chi. Demak, mana bu funksiyaning eng kichik qiymatini topish kerak ekan. Cauchy tengsizligidan foydalanamiz. fx teng 17 taqsim 3x kvadrat plus 75x kvadrat taqsim 17 kattaga teng 2 ildiz ostida 17 taqsim 3x kvadrat 75x kvadrat taqsim 17. Demak, mana bu yerda qisqartirib yuborsak buning qiymati teng 10 ga teng bo'ladi. Demak, funksiyaning eng kichkina qiymati Cauchy tengsizligiga ko'ra 10 ga teng. 14-chi. Demak, mana grafik berilgan. Quyidagilar so'ralyapti. Yozib olamiz grafikni. Demak, hosilaga -1 ni qo'ygan paytimizda, demak, -1 nuqta bu hosilani 0 ga aylantiradigan nuqta, chunki unda u -1 ga teng qiymat qabul qilyapti. Minimum nuqta bo'lyapti. Shuning uchun, demak, buni o'rniga 0 qo'yamiz.
Endi funksiyani o'ziga -1 ni qo'ysak, u holda funksiyani o'zi -1 dan -1 bo'lyapti. Demak, birinchi nolga teng emas ekan. B javobda e'tibor beramiz. Hosilaga -2 ni qo'yganimizda, demak, mana bu -2 da funksiya kamayib kelyapti. Nolga teng emas, manfiy qiymat qabul qiladi funksiya. -2 da hosilaga -2 ni qo'yganimizda e'tibor beringlar, demak, mana bu yerda kamayib kelyapti. -3 -1 oralig'ida manfiy qiymat qabul qiladi, kamayib kelyapti. Shuning uchun bu manfiy son. -1 ni funksiyaga qo'yganimizda -1 bo'lyapti. Bu ham manfiy son. Manfiy sonlar yig'indisi 0 emas. Endi hosilaga -1 ni qo'yganimizda hosila -1 qiymatdan 0 ga teng, chunki -1 da minimumga erishadi. Demak, mana bu 0 ga teng. Funksiyaning o'zi -2 nuqtada o'xni kesib o'tayapti, unda ham 0 ga teng. Nollar yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. Da javobda -2 da funksiyaning hosilasi manfiy qiymat qabul qiladi, funksiyaning o'zi 0 ga teng bo'ladi. Manfiy bilan 0 yig'indisi 0 dan farqli bo'ladi. Bizda demak C javob o'rinli bo'ladi. 15-chi. Bu ham xuddi shunday ekan chizmasi. Chizib olamiz. Bu yerda ko'paytmalarni 0 dan katta bo'lishini tekshirib ko'rishimiz kerak. Chizib olamiz chizmasini. Demak, endi e'tiboringizni qarataman. Mana grafikni chizib oldik. Hosila 4 da qanday qiymat qabul qiladi? 4 ni qo'yadigan bo'lsak, hosila kamayib kelyapti. Demak, 3 u 6 oralig'ida funksiya kamaygan. Kamayadigan bo'lsa, mana bu manfiy bo'ladi, minus bo'ladi. Demak, A ning birinchisi minus ko'paytirilgan. 3 ta funksiyani o'zi 3 ta 4 ga teng qiymat qabul qilyapti. Funksiyani o'zidan ko'ramiz buni. Demak, 3 ta 4 bo'lyapti. Natija manfiy bo'ladi. 0 dan katta degan noto'g'ri bo'ladi. B. Hosilaga 1 ni qo'ysak. Hosilaga 1 ni qo'yganda mana e'tibor beringlar. Hosilaga 1 ni qo'yganda mana oralig'da o'sayapti funksiya. -1 u 3 oralig'ida o'sayapti. Demak, musbat qiymat qabul qiladi. Hosil endi funksiyaga 3 ni qo'ysak. Mana 4 degan qiymat qabul qilyapti. Ko'paytmasi, demak 0 dan katta bo'lsin deyapti, to'g'ri. C. Hosilaga 4 ni qo'ysak. 4 ta mana kamayapti, manfiy qiymat qabul qiladi. Funksiyaga 5 ni qo'ysak. Demak, musbat qiymat bo'lyapti. Ko'paytmasi 0 dan katta deyilgani xato. Oxirgi D. Hosilaga 5 ni qo'ysak, kamayib kelyapti mana. Manfiy ko'paytirilgan. Funksiyaga 2 ni qo'ysak, bu mana yuqoridagi biror musbat qiymatni qabul qilyapti. Ko'paytmasi 0 dan katta degan xato. Yana bir ikkita qo'shimcha qilish mumkin, masalan. Funksiyani o'ziga -1 ni qo'ysak, -1 degan qiymat qabul qiladi. Hosilaga -1 ni qo'ysak, demak 0 bo'ladi. Hosilani 0 ga aylantiradigan qiymat -1 bo'ladi. Yoki masalan, funksiyaga 0 ni qo'ysak, 0 dan 0 bo'lyapti. Hosilaga 0 ni qo'ysak, demak mana bu oralig'da o'sayapti hosila. 0 da hosila musbat qiymat qabul qiladi. Demak, hosilani musbat yoki manfiyligini son qiymatni tekshirish uchun o'sish kamayish oralig'i maksimum minimumlari yordamida topamiz. Funksiyani o'zini esa, hosila emas, o'zini esa grafikdan manfiy yoki musbat ekanligini yoki qanday son qiymat qabul qilishini bilib olishimiz mumkin. 16-chi. Natural logaritm 2x plus 5 dan hosila olishimiz kerak. Demak, uning hosilasi 1 taqsim 2x plus 5 ko'paytirilgan 2x plus 5 ning hosilasi. 2x plus 5 ning hosilasi 2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, natija 2 taqsim 2x plus 5 ga teng bo'ladi. Keyin x ning o'rniga 2 ni qo'yadigan bo'lsak, 9 dan 2 degan natija hosil bo'ladi. 17-chi. Oldin qavsdan ochib olib, keyin hosila olib chiqamiz. Demak, hamda hosila olib bo'lganimizdan keyin x ning o'rniga 1 degan qiymatni qo'yib hisoblaydigan bo'lsak, 2 degan natija hosil bo'ladi. 18-chini yozib olamiz. Demak, buni darajasini oldiga tushirish haqqimiz bor. Mana endi bundan hosila olamiz. X minus 1 hosilasi ko'paytirilgan natural logaritm x plus x minus 1 o'zi ko'paytirilgan natural logaritm x ning hosilasi. X minus 1 ning hosilasi, demak 1 ga teng. Natural logaritm x o'zi. Buni o'zini yozamiz.
Bunun hasilesi 1 taksim x ga teng. Demek netice bizde bo'ladi. Natural logarifm x plus x minus 1 taksim x degan natija bo'ladi. Demek bizden o kısmı alohida yozib olingan ekan. Buni alohida bo'ladigan bo'lsak 1 minus 1 taksim x ko'rinishidagi yechimga ega bo'lamiz. 19-chi misol mana ko'rinishi yozib olamiz. Demek j штрих 2 taksim f штрих 2'ni kıymetini topuşumuz gereken. Bundan hasil alalımız. Hasilası. Bu tamamen köpeytme boyunca alalımız. X kubunu hasilası köpeytilirken. Fx özü plus x kubunu özü fx'i hasilası. Yani j'x diyeyim. 3x kvadrat köpeytilirken fx plus x kub köpeyken f'x. Şimdi demek 2'ni koyalımız. 2'ni koyup çıksak. f2 plus 8 f'2. Bu yerde f2 bilen f'2 teng de yaptı. Şunun için f2'ni oranına f'2'ni koyalımız. Bu halde. J teng. Demek bunun oranına f'2'ni koysak 12 f'2 plus 8 f'2 j'2 bizde 20 f'2'ye teng. Şimdi oranına koyuvaramız. Demek j'2 f'2 j'2'ni oranına bana bunu koyalımız. 20 f'2 taksın f'2 teng 20 degan natija kelib chiqadi. 20-chi yozib olamiz. Demak y teng x 14-chi daraja ko'paygan fx. Bu yerda fx 13-chi darajali ekan. 13-chi daraja bo'lgan hosil olamiz. Hosilasini darajasini aniqlash kerak. X 14 hosilasi ko'paygan fx o'zi plus x 14 o'zi ko'paygan fx hosilasi y'dir. Buniki demak 14x kub ko'paygan fx plus x 14 ko'paygan f'x. Endi tekshiramiz. Demak mana bu 13-chi daraja bo'lyapti. Funksiyani o'zi ham 13-chi daraja ekan. Ko'paytirganda 26-chi darajali ko'pxat hosil bo'ladi. En katta darajasi 26 ga teng bo'ladi. Umuman ko'pxatning darajasi deganda shu ko'pxatni tashkil qiluvchi bir xatlarning eng katta darajasi tanlanadi. 26-chi darajali bo'ladi mana bu yer. Endi bunga o'tamiz. Hosil olganimizda 13-chi daraja oldiga chiqib 1 ga kamaysa eng katta darajasi. 12-chi daraja bo'ladi. 12-chi daraja x 12-chi darajasi qatnashadi. Bu yerda x 14-chi darajada darajalar qo'shilganda bu ham 26-chi darajali bo'ladi. Hosilada hosil bo'lgan ko'pxatning darajasi 26-chi darajali bo'lar ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.